Biz hozir yangi YouTube videoni уже montajini boshladik va mana hozir miyamga bitta g'oya kelib qoldi. Ya'ni birinchi o'rinda sizlarni va o'zimni tabriklayman. Biz 2 million 800 ming obunachiga erishdik va bizga oxirgi 28 kunda 250 mingga yaqin inson obuna bo'ldi. Va sezib turganingizdek, 3 million obunachi juda ham kam qoldi. Va xuddi shu payti mana bir yoshlikdagi orzuyim esimga tushib qoldi. Va bu ham bo'lsa, men yoshligimda juda ham mashhur bir российский, американский youtuberlarni juda ham katta fan встреча sini ko'rganman. Tug'ilgan kunida yoki bir juda ham bir katta natijaga erishganda ular o'z kuzatuvchilarini yig'ib, hammasini yig'ib, prям fan встреча qilishgan. Va xuddi shu payt men o'ylab qoldim. Nahotki men hozir shu narsani qilolmayman? Nahotki men Toshkentdagi bir katta bir parkni arendaga olib, shu ishni qilib, hamma obunachilarimni yig'ib, kerak bo'lsa, qanaqa bir aktivligimizni ko'rsatib qo'ymayman? Va to'g'risini aytsam, hozir man shu ishni juda ham серьезно o'ylayapman va bu g'oyamni realizatsiya qilishimiz juda ham oson va yaqin, xudo xohlasa. Просто sizlar agar mana shunaqa katta bir тусовка qilsam, kirish umuman bepul bo'ladi. Kela olasizlarmi?